Yulduzlarni nima uyatga qo'yishi mumkin? Istalgan narsa: yiqilish, kiyim chalkashib qolishi, qonun bilan bog'liq ko'ngilsizlik va hokazo. E'tiboringizga g'alati holatga tushib qolgan 5 ta yulduzni havola etamiz. Dastlab Ferji Black Eyes guruhi vokalistkasi edi. Keyinroq u alohida faoliyat yurita boshladi. Modelyer va aktrisa bo'lib. 2005-yil o'sha hodisa sodir bo'ldi. U paytda Ferji hali guruhda faoliyat yuritar edi. Ular konsertga kechikib kelishdi va Ferji shunchaki hojatxonaga chiqishga ulgurmadi. Qo'shiqlardan birini kuylayotganda qo'shiqchi o'zini boshqara olmay qoldi va u ishtonini ho'llab qo'ydi. 2012-yil Emmy Awards marosimida Sofia Vergara haqiqiy shov-shuvga sabab bo'ldi. Uning kiyim dizayneri ozroq ijod qildi va Sofia uchun juda tor ko'ylak tikdi. Oqibatda Sofiyaning ko'ylagidagi zamok ochilib ketdi va butun dunyo uning yostiqchalarini guvohi bo'ldi. Britni Spears o'zining lol qoldiruvchi chiqishlari bilan shuhrat qozongan. Bu safar Las Vegasda Planeta Hollywood kazinosi mehmonxonasida kuylayotgan vaqtida boshidagi sochlarining bir qismi tushib ketdi. Bundan muxlislar hayratda qolishdi. Britni e'tibor bermaslikka harakat qildi va kuylashda davom etdi. 2014-yil bahorda taniqli reper 50 Cent butun stadion va o'z muxlislari oldida sharmanda bo'ldi. Beyzbol to'pini uloqtirayotgan vaqtida u shunchaki mo'ljaldan adashmadi, balki to'g'ri tasvirga olayotgan syomka guruhi tomon uloqtirdi. Bir tarafdan shunchaki omadsiz uloqtirish, boshqa tarafdan u buni stadiondagi 180 ming kishi va televizor oldidagi tomoshabinlar ko'z o'ngida amalga oshirdi. Amerikada beyzbol qanaqa ahamiyatga egaligi hech kimga sir emas. Shubhasiz Beyonce pop musiqaning qirolichasi. Hatto qirolicha ham juda g'alati holatga tushib qolishi mumkin. Qolaversa Beyonce yuqori klass professionali ekanligini isbotlagan. Beyonce o'z karyerasi davomida ko'p marta yiqilgan, lekin uning eng jiddiy yiqilishi Ne turida sodir bo'ldi. U 12 ta zina pog'onasidan pastga quladi. Yaxshiyamki qo'shiqchi hech qanday jarohat olmadi, lekin bu lahzalar juda esda qolarli bo'ldi.